وعلى آل محمد. يا ربي صل على نبيك دائما، صل على نبيك دائما، وبعث هذه الدنيا وبعث. يا ربي صل على نبيك دائما، صل على نبيك دائما، وبعث هذه الدنيا وبعث ثاني. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, Allah Ta'alaning fazl ve merhameti ila biz bugün yana bir jalsada iştirak etiş imkaniga ega bo'lmoqdamiz. Ba'zi kishilar ilk marta jalsaga qatnashmoqda. Viza hamda yo'l xarajatlariga imkoniyati bor ko'p kishilar esa yillardan beri jalsaga ishtirok etib kelishmoqda. Angliyada yashaydigan ba'zilar ham jalsaga ilk marta qatnashmoqda. Ya ular bu yerga kelib istiqomat qilganlariga oz muddat bo'ldi yoki ba'zi bolalar bor, ular aqlini tanib ilk marta bu jalsada qatnashmoqdalar. Demak, bularning barchasi jalsaning ruhoniy atrof muhitidan 3 kun mobaynida foyda ko'rishga harakat qilishlari lozim. Jalsa dasturlarini sukut saqlab e'tibor bilan tinglash kerak. Shundagina jalsada ishtirok etishning foydasi ko'rinadi. Shundagina biz Hazrat Masih Maud alayhissalom ko'zlagan jalsa maqsad muddolarini amalga oshirguvchi bo'lamiz. Sizlarning
barchangizga ma'lum bo'lganidek, jalsa tashkiliy ishlarining barchasini yoki taxminan 90%ni jalsa kunlarida jamoat a'zolari ko'ngillilar sifatida uyushtiradilar. Ba'zi ishlarda kamchilik va nuqsonlar ham qolib ketadi. Biroq bu kamchilik va nuqsonlarga biz barcha qatnashuvchilar barham berishimiz kerak. Xizmatchilar ham o'z ishlarini tekshirib chiqib, ularni tuzatishga harakat qiladilar. Shu bilan birgalikda jalsada ishtirok etgan mehmonlar ham bu kamchilik va nuqsonlarni nazardan qochirsinlar. Qayerdadir xizmatchilarga yordam kerak bo'lsa, o'zlarini ularga yordamlashish uchun taqdim etsinlar. Biz bir-birimizning yuklarimizni ko'targanimizda hamda yordam kerak bo'lganda yordamlashganimizda birdamlik paydo bo'la oladi. Demak, bu asosiy tamoyilni mehmonlar ham, mezbonlar ham esda tutishlari lozim. Men umumiy ravishda jalsadan bir hafta oldingi xutbada xizmatchi hamda mezbonlarga ularning mas'uliyatlari to'g'risida aytib beraman va jalsa kunidagi xutbada mehmonlarga ularning mas'uliyatlari to'g'risida biroz aytib o'taman. Biz o'zaro bir-birimizning haq-huquqlarimizni go'zal uslub bilan amalga oshirganimiz va ularni tushunganimizdagina o'zaro mehr-muhabbat bilan yashay olamiz. Ana shu jamoatimiz tizimining yaxshiligidir. Qisqasi, men bugun ikkalasiga biroz nasihat qilaman. Ba'zi narsalarga e'tiborlarini qarataman. Men o'tgan xutbada xizmatchilarga hech narsa demadim. Ammo o'tgan dam olish kuni tashkiliy ishlarni tekshirganimda ularning muomalalari qanaqa bo'lishi kerak, ular qanday ishlashlari kerak, bunga e'tiborlarini tortgan edim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu xizmatchilar uzoq muddatdan beri navbatchilik qilib kelmoqdalar. Shuning uchun ishni tushunish hamda uni yaxshi uslubda bajarish to'g'risida gap ketsa, bu yerdagi xizmatchilar endi ancha tarbiyalangan. Har yili yangi qo'shilgan xizmatchilar va yosh bolalarni oldindan ishlab kelayotgan xizmatchilar o'z tajribalari asosida tarbiyalaydilar. Biroq ko'proq e'tibor jalb etadigan ba'zi narsalarni eslatishga ham to'g'ri keladi. Demak, men hozir mehmon hamda mezbon ikkalasining e'tiborini ba'zi narsalarga qaratmoqchiman. Xizmatchilar uchun eng birinchi narsa shuki, ular o'zlarini Hazrat Masih Maud alayhissalom boshlagan, balki Alloh taolo buyrug'iga binoan boshlab qo'yilgan jalsada ishtirok etish uchun kelgan mehmonlarga xizmat qilish uchun taqdim etganlar. Bu kishilar qandaydir dunyoviy tantanaga ishtirok etish uchun kelmay, o'zlarining ruhoniy, diniy va axloqiy me'yorlarini yaxshilash uchun
to'planganlar. Men umid qilaman, jalsada qatnashgan har bir kishining o'y fikri ana shu bo'lishi kerak. Aks holda jalsada qatnashish maqsadsiz hisoblanadi. Qisqasi, xizmatchilar bu narsani doimo esda tutishlari lozimki, mehmonlar muomalasi qanday bo'lishidan qat'iy nazar, ular go'zal axloqlarni ko'rsatib, mehmonlarning his-tuyg'ularini e'tiborga olishlari kerak. Agar qachondir biror mehmon yoki qatnashuvchi kishi noo'rin muomala qilsa ham, xizmatchining ishi shuki, u o'z his-tuyg'ularini qo'lga olsin va ularning muomalasidek javob qaytarmasin. Agar har bir xizmatchi Alloh taolo roziligi uchun, mehmonlarga xizmat qilish uchun o'zini taqdim etgan bo'lsa, unda Alloh taolani deb ba'zi mehmonlarning noo'rin munosabatiga ham sabr qilishlari kerak. Shundagina biz Alloh taolo roziligiga erishguvchi bo'lamiz. Biz iymon keltirgan payg'ambarning mehmonlarga nisbatan namunasi qanaqa edi? U zot sallallohu alayhi vasallam huzurlariga gohi-gohida keladigan yoki yil mobaynida jalsa uchun bir marta kelgan kishi emas, balki o'sha shaharda yashaguvchilar, kunda uchrashguvchilarni kambag'alliklari sabab ziyofatga chaqirgan bo'lsalar, ular kelib uzoq vaqt o'tirib suhbatlarga berilib ketib, u zot sallallohu alayhi vasallam halovatlarini buzgan bo'lsalar va u zot sallallohu alayhi vasallam ishlariga xalal bergan bo'lsalar, shunda ham u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam ularga muddatidan ertaroq kelmanglar, men bandman, ovqatlangach tezda turib ketinglar, men o'tirganliklaringiz sabab ba'zi ishlarimni bajara olmayapman deb hech aytmasdilar. Odamlarning ana shu ahvolini u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning mehmonlarga sabr qilish va bardoshlarini ko'rib, Alloh taolo mo'minlarga fayastahyi minkum deb aytdi. Ya'ni Nabiy sizlarning his-tuyg'ularingizni inobatga olib, sizlarga man etishdan tortinadi. Biroq Alloh taolo bu gapni aytishdan hech uyalmaydi. Demak, sababsiz Nabiy uyida uzoq o'tirib unga aziyat bermanglar. Bir tomonda Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam mehmon do'stligining eng go'zal axloqli namunasini zikr qildi. Ikkinchi tomondan mehmonlarga ham buyurdiki, mehmon bo'la turib o'z had-hududingizdan oshmanglar. Mehmonlar uchun bo'lgan had-hududlar ichida turinglar. Mehmonlar o'z mehmonligidan noo'rin foydalanmasliklari lozim. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning begona mehmonlar bilan ham mehmondorchilik me'yorlari nihoyatda baland edi. U zot sallallohu alayhi vasallamning chidamlilik me'yori shu qadar yuqori ediki, uni ko'rib inson hayratda qoladi. Bu haqda biz Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam namunalarini kuzatamiz. Bir g'ayri musulmon kishi
payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzuriga mehmon bo'lib kelgan edi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam unga mehmondorchilik qiladilar. Mazkur mehmon ertalab ketayotib to'shakni nopok qilib ketib qoladi. Nabiy sallallohu alayhi va alihi vasallam o'zlari uni yuvadilar. Sahobalar: "Ya Rasululloh, bizga xizmat qilish uchun fursat bering. Siz nega o'zingizni qiyinchilikka solmoqdasiz?" deb aytganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: "U mening mehmonim edi. Shuning uchun uning kirini o'zim yuvaman." Demak, bu mislsiz eng go'zal o'rnakdir. Bizning jalsamizga o'z kishilarimiz ham, begonalar ham tashrif buyurishadi. Kelganlarning barchasi go'zal axloqqa ega bo'lib, din o'rganish yoki islom ahmadiyat to'g'risida ma'lumotlar olish uchun kelishadi. Insonga xos kamchiliklar har bir kishida bo'ladi. Agar birov tomonidan qandaydir kamchilik nuqson yuz bersa ham, biz bu kishilar axloqsiz yoki niyatlari yomon deb aytolmaymiz. Bu kamchilik nuqsonlar insonga xos ojizlik sabab yuz beradi. Shunday bo'lsa ham bunga chidash lozim. Darhaqiqat ahmadiy kishi mehmon yoki mezbon bo'lsa, o'z axloqlarini namoyon etishi kerak. Biroq o'zlarini jalsa mehmonlariga xizmat qilish uchun taqdim etganlar boshqalarga ko'ra ko'proq go'zal axloqlarini namoyish etishlari lozim. Agar xizmatchilar tomonidan sabr hamda yaxshi axloq ko'rsatilsa, qarshisidagi kishi o'z-o'zidan uyaladi. Demak, har bir xizmatchi qaysi bo'limda ishlashiga qaramay oliy axloqini ko'rsatsin. Bu narsani o'ziga katta topshiriq deb hisoblab, a'lo axloqlarini namoyish etsinlar. Alloh taolo bu narsaga e'tiborimizni jalb etib shunday deydi: "Qulu lin-nasi husna." Odamlarga yaxshi va muloyim gapiringlar. Yumshoq muomala qilinglar. Yaxshi gapiringlar. Nizolarga barham berish hamda go'zal axloqlarni ko'rsatish uchun bu narsa asosiy tamoyildir. Bu tamoyil faqat o'zgacha fursatlarga xos emas, balki doimiydir. Inson bunga odatlanganida kelishmovchiliklar, talash-tortishuvlar hech ham yuz bermaydi. Demak, mezbon va mehmonlar ham shu yerda ayniqsa ushbu kunlarda Alloh taolaning bu buyrug'ini ko'z oldida tutishlari kerak. Biz barchamiz bu atrof muhitni xotirjamlikka aylantirishimiz kerak, toki biz qaysi maqsad uchun bu yerda yig'ilgan bo'lsak, u amalga oshsin. U maqsad o'z axloqiy va ruhoniy holatlarimizni yaxshilashdan iboratdir. Ana shu axloqlar shu yerga kelgan g'ayri musulmonlarga ham islomning oliy axloqlari to'g'risida saboq berguvchi bo'ladi. Bu bir sokin targ'ibotdir. Mehmonlar ham, xizmatchilar ham shunday sokin targ'ibot qilayotgan bo'ladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deydilar: tarozida go'zal axloqlardan og'irroq hech narsa yo'q. Yana shu narsa ham borki, go'zal axloq egasi namoz ro'zaga ham rioya qila boshlaydi. Ya'ni yaxshiliklar qilish uchun kuch-quvvat topadi. Alloh taolo roziligi uchun yaxshiliklarga kuch-quvvatlar topilganda u kishi ibodatlarga ham e'tiborini qaratadi. Men Alloh taolaning buyrug'iga binoan
go'zal axloqlarni namoyish etmoqdaman deb Alloh taolaga minnatdorchiligini bildiradi. Ana shu minnatdorchilik e'tiborini ibodatga qaratadi. Go'yo bir yaxshilik yana yuqori me'yordagi yaxshiliklarni qilishga kuch-quvvat ato etaveradi. Bir yaxshilik bir necha yaxshiliklarni tug'diradi. Demak, xizmatchilar bu narsani o'zgacha o'zlashtirsinlarki, ro'parasidagi kishining munosabati qanaqa bo'lsa ham, uning yuzida tabassum bo'lishi kerak. Zohiriy holatning ta'siri ham qalbga o'tadi. Shuning uchun qalbda ham qattiqlik paydo bo'lmaydi. Qalbda sababsiz qattiqlik paydo bo'lmaganda qahar, g'azab sababli noto'g'ri qarorlar ham chiqarilmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning ushbu oliy axloqlarini bir sahoba zikr etib shunday deydi: men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kulimsiragan yuzlaridan boshqa hech kimning kulimsiragan yuzini ko'rmadim. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam o'zlariga ergashguvchilarga shunday nasihat qilganlar: muloyim bo'linglar. Zero kimda kim muloyimlikdan mahrum qilinsa, u yaxshilikdan ham mahrum qilindi. Xizmatchilar hamda jalsaga qatnashuvchilarning barchasi shu narsani tushunib olsalar, bu atrof muhitning barakotlari tufayli yaxshilik va barakalardan o'z etaklarini to'ldirguvchi bo'ladilar. Xizmatchilar Alloh taolaning fazl marhamati bilan har bir mehmonga chin qalbdan xizmat qilishadi. Biroq bundan qat'iy nazar, yana agar birovning qalbida menga nisbatan falonchaga ko'proq e'tibor qaratilmoqda degan o'y tug'ilsa, xizmatchilar tomonidan bu o'y ham barham topilishi lozim. Shu bilan birgalikda men jalsaga qatnashuvchilarga ham aytaman: jalsaning keng tashkiliy ishlari Alloh taolaning fazl marhamati bilan men aytib o'tganimdek ko'ngillilar orqali uyushtirilmoqda. Bular bizga ishchi emas. Ulardan ba'zilari katta lavozimlarga ega. Ular Hazrat Masih Maud alayhissalom mehmonlariga xizmat qilish uchun g'ayrat bilan xizmat ko'rsatmoqdalar. Shuningdek, o'spirinlar bor. Ular orasida qizlar ham bor, o'g'il bolalar ham. Ular oliy maktab hamda universitetlarda tahsil olmoqdalar. Bundan tashqari yosh bolalar bor. Ular ham ishtiyoq bilan xizmat qilmoqdalar. Agar biron bir joyda biroz kamchilik nuqsonlar ko'rsangiz ham ularni nazardan qochiringlar. Sizlar faqat biz shu yerda Alloh taolo, uning payg'ambari, uning dini to'g'risidagi gaplarni eshitish uchun to'planganmiz degan maqsadni ko'z oldingizga qo'yinglar. Ushbu maqsad nazarda tutilganda hech qanday shik va shikoyat tug'ilmaydi. Jalsaning tashkiliy ishlarini amalga oshirish uchun muntazam bir tizim bor. Bu ishda qulaylik yaratish uchun turli bo'limlar mavjud. Agar biron bir mehmonga qandaydir bo'limda kamchilik ko'rinsa yoki unga qanday mehmondorchilik qilinishi kerak bo'lsa, u shunday qilinmadi degan o'y tug'ilsa, u xizmatchilar bilan tortishish o'rniga bo'lim boshlig'iga yozib berib qo'ysin. Agar bu kamchilikka joriy yil barham berila olmasa, kelgusi yil albatta inobatga olinadi. Bizning jamoat tizimining fazilati shuki, qaysidir nuqson, kamchiliklar qayd etilsa, ularni hal etishga harakat qilinadi. Mehmondorchilikka oid bir nihoyatda muhim bo'lim
taom pishirish bo'limidir. Jalsa kunlarida maxsus taomlar bo'lib, faqat o'sha taomlar pishiriladi. Hozircha dunyoda qayerda jalsalar o'tkazilsa yoki qayerda pokistonlik va hindistonlik jamoat a'zolarining aksariyati mavjud bo'lsa, ular uchun jalsa kunlarida kartoshka, go'sht va no'xat pishiriladi. Bundan tashqari, Pokiston va Hindiston hududlaridan bo'lmagan xorijliklar uchun maxsus taom tayyorlanadi. Biz taom bilan o'z xohishimizga yarasha ta'minlaymiz. Biroq taomni pishirguvchilar shu narsaga ko'proq e'tibor qaratsinlarki, taom, ayniqsa go'sht, yaxshi pishgan bo'lishi kerak. Menga xabar yetishicha, kecha go'sht yaxshi pishmagan edi. Mehmonlar soni oz bo'lgani sabab shikoyatlar uncha ko'p tushmadi. Ammo agar bugun ham ahvol xuddi kechagidek bo'lsa, unda ma'muriyat bu haqda jiddiy o'ylanishi lozim. Agar go'shtning sifati yaxshi emas bo'lsa, unda ma'muriyat darhol bu haqda harakat qilib sifatli go'sht topsinlar. Men umid qilaman, Xudo xolasa mehmonlar bu haqda shikoyat qilmaydilar. Biroq agar ular shikoyat qilsa, shikoyatlari o'rinli bo'ladi. Ammo ochiqlangan holda shikoyat qilmanglar. Aksincha, bosiqlik bilan mana bunday kamchilik bor. Shunday bo'lsa, taom zoyi bo'lib ketadi. Alloh taolo esa bizni rizqni muhofaza qilishga buyurgan deb ma'muriyat e'tiborini qaratib qo'yinglar. Jalsaga qatnashuvchilar shu narsaga ham e'tibor qaratishlari kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam islomning bir hukmi husni xulq ham borki, mo'min behuda hamda keraksiz narsalarni tark etsin deb marhamat qilganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu jalsani faqat Alloh taolo uchun deb aytganlar. Bu jalsada har qanday behuda gaplar va vaqtni zoya o'tkazishdan saqlanish lozim. Vaqtni zoya qilmay, jalsa dasturlarini diqqat bilan tinglanglar. Notiqlar sizlarga yoqadimi, yo'qmi? Biroq nutqlar mavzulari har bir kishiga foydali bo'lsin deb belgilab qo'yiladi. Har bir nutqda bir shunday gap bo'ladiki, u biron kishining qalbiga ta'sir qiladi. Shuning uchun nutqlarni diqqat bilan tinglanglar. Qattiq majburiyatsiz jalsagohdan turib ketmanglar. Hozir qanday ko'pchilik shu yerda o'tiribdi. Jalsa kunlarida ham har bir dasturda shunday hozir bo'lishingiz lozim. Toki yosh bolalar ham, o'spirinlar ham jalsaning ahamiyatini bilib, o'zlarini din bilan bog'lashga harakat qilsinlar. Hozirgi dunyoparastlik atrof muhitida yosh bolalar va o'spirinlarga dinning ahamiyatini his qildirish va din bilan bog'lash nihoyatda katta va muhim ishdir. Ota-onalar bunga o'zgacha e'tibor qaratishlari lozim. Tarbiya jihatidan va din bilan bog'lash uchun eng muhim narsa ibodatdir. Shuning uchun bizga 5 mahal namoz farz qilingan. Jalsa dasturlari hamda musofirlarning kelishlari sabab biz shu kunlarda namozlarni qo'shib o'qimoqdamiz. Ota-onalar o'zlari ham namozga rioya qilishlari shart. Namoz vaqtlarida bolalarini ham Hadiqatul Mahdiga olib kelsinlar. Bomdod, shom hamda xufta namozlari paytida bu yerda bo'lmay, o'z uylariga ketib qolgan bo'lsalar, u yerdagi yaqinroq masjid yoki namoz o'qish markaziga
namoz o'qish uchun borsinlar. Agar uylari masjid yoki namoz markazidan uzoq bo'lsa, unda uylarida ham namozlar jamoat bilan o'qishni uyushtirishlari kerak. Shuningdek, namoz paytlarida bo'sh bo'lgan xizmatchilar ham u yerga borib jamoat bilan namoz o'qisinlar. Navbatchilikda turganlar navbatchilik yakunlanganda eng birinchi namoz o'qisinlar. Navbatchilikni taqsimlagan boshliq yoki mas'ullar namoz vaqtlarini inobatga olgan holda navbatchilikni uyushtirsinlar. Navbatchilik sabab namoz vaqti o'tib ketmasligi lozim. Navbatchilikni shunday uyushtirish kerakki, har bir navbatchi guruh namoz o'qishga fursat topsin. Agar biz namozlarga e'tibor qaratmasak, unda bizning barcha ishlarimiz befoydadir. Men tashkiliy ishlar jihatidan ham ba'zi narsalarni aytmoqchiman. O'z mashinalarida kelgan kishilar ma'muriyatga yordamlashsinlar. Ularga qayerda va qanday mashinani to'xtatishga aytilsa, o'shanday to'xtatsinlar. Mashinalar to'xtatish joyida ba'zi muammolar yuz beradi. Ba'zi kishilar o'zlari xohlagan joyda mashinasini to'xtatishga urinadilar. Ba'zida ular bu ish uchun xizmatchilar bilan ham tortishadilar. Shunday qilinsa, tizim buziladi. Ba'zida shu narsalar xavfli bo'lib, muammolarni yuzaga chiqaradi. Shuningdek, jalsagohidan tashqari Fazl masjidiga namoz o'qish uchun kishilar kelishadi. Men dam olish kuni xizmatchilar e'tiborini shu narsaga qaratib, ular u yerda navbatchilik qilishsin deb tayinlagan edim. Jalsaga qatnashgan mehmonlardan Fazl masjidiga namoz o'qish uchun boradiganlar shu narsani esda tutsinlarki, ular o'z mashinalarini qo'shnilar yo'llarini to'smaydigan va ularga aziyat yetkazmaydigan joyda to'xtatsinlar. Qo'shnilarimiz, sizlar o'z mashinalaringizni uylarimiz oldida shunday to'xtatasizlarki, biz o'z mashinalarimizni na uydan chiqara olamiz, na kirgiza olamiz deb shikoyat qilishadi. Biz aloqa vositada bo'lgan qo'shnilarga har yili hayit va boshqa bayramlarda sovg'a bergani boramiz yoki jalsa kunlarida ular bilan aloqa qilamiz. Ulardan ba'zilari shunday ham dedilar: sizlar biz xalifaning buyrug'ini tan olamiz deb xilofat to'g'risida ko'p gapirasizlar. Ammo xalifangiz yo qo'shnilarning haq-huquqlari to'g'risida aytib bermaydi, yo sizlar uning gaplariga quloq solmaysizlar. Bu narsa, ya'ni begona kishilarning biz haqimizda shunaqa o'y-fikrlar bildirishlari har bir kishi uchun uyatdir. Bu narsa meni nihoyatda uyaltirdi. Ularning gapi to'g'ri. Ana shu ikki narsadan biri mavjud. Demak, bunga o'zgacha e'tibor qaratinglar. Mayli o'zlaringizni qiyinchilikka solishga to'g'ri kelsa ham, biroq qo'shnining yo'lini to'smanglar, uni qiynamanglar. Qanchalik islom qo'shnining haq-huquqlarini o'rnatishga urg'u bergan bo'lsa, boshqa hech bir din o'shanchalik ochiqchasiga ta'kidlamaydi. Biroq bunga qaramay, agar bizdan ba'zilarimiz bunga amal qilmasalar, unda bu uyalishga loyiq. Yana ular gunohkordirlar. Men ayniqsa London shahridan tashqaridan kelgan hamda Yevropadan, ya'ni Germaniya va boshqa davlatlardan o'z mashinalarini minib kelganlarga aytaman. Ular bunga o'zgacha e'tibor qaratsinlar.
ulardan ba'zilari bu narsani inobatga olmaydilar. Menga xabar kelishicha, navbatchilikda turgan ba'zi xizmatchilar ular e'tiborini bunga jalb etsalar, ular bilan ham noo'rin munosabatda bo'lishadi hamda noto'g'ri gapirishadi. Shunday kishilar bir tomondan mashinani o'rinsiz joyga to'xtatib va qo'shnini haq-huquqlaridan mahrum qilib jinoiy ishga qo'l urayotgan bo'ladilar. Ikkinchi tomondan navbatchi yosh bolalar va o'spirinlarning qalblaridan kattalarga nisbatan bo'lgan hurmat ehtiromni ham yo'qqa chiqarayotgan bo'ladilar. Agar navbatchi bolalar ham ulardek gapirsalar, unda bu hurmatsizlikka kiradi. Demak, sizlar nega ularni sinovga solasizlar? Shunday munosabat ko'rsatadigan kishilarning xarajat qilib, yo'l bosib, jalsaga kelishlari foydasizdir. Shunday kishilarning kelmaganlari afzalroqdir. Ularning bu munosabatlari Alloh taolaning buyrug'iga xilof bo'lib, o'zlariga ham ziyon yetkazayotgan bo'ladi. Yana bolalarning tarbiyasini ham buzayotgan bo'ladi. Demak, kelajakda bunga rioya qilinsin. Tashkiliy jihatdan tozalik bo'limi ham bor. Bunga ham ko'proq e'tibor qaratishga ehtiyoj bor. Men buni doimo eslataman. Tozalik iymondan ekinligini doimo esda tutish lozim. Mehmonlar hojatxonalar va dushlarni foydalanib ozodda saqlashlari kerak. Ba'zi shikoyatlarga ko'ra shuncha ko'p suv to'lib ketadiki, ikkinchi kishi unga kira olmaydi. Mayli, bu ish xizmatchilarnikidir. Biroq yolg'iz xizmatchilarga bu ishni qoldirmay, o'zlaringiz ham ularga yordam beringlar. Shuningdek, yo'lakchalarda agar istakon yoki quticha qoldiqlari va hokazo narsalar yerga tushganini ko'rsangiz, ularni olib axlat qutisiga solib qo'yinglar. Shu kunlarda yana bir e'tiborga loyiq narsa shuki, bu yerda yomg'ir yog'maganligi sabab maysa o'ta qurib ketgan. Undan yong'in chiqish ehtimoli bor. Ma'muriyat o'zi uni o'rib bir joyga yig'ishtirib qo'ygan. Ammo shunda ham qandaydir fojia yuz berishi mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'lish lozim. Navbatchilar ham, mehmonlar ham bunga o'zgacha rioya qilsinlar. Yong'in chiqish ehtimoli bor vosita yoki biror narsani yerga tashlamasinlar. Agar birov tamaki chekishga odatlangan bo'lsa, nima bo'lsa ham bu haqiqatdir. Haqiqatni bayon etib qo'yish lozim, toki kamchiliklar barham topsin. U kishi bu kunlarda Hadiqatul Mahdi hududidan chiqib boshqa joyda tamaki cheksin. Biroq bundan men tamaki chekishga ruxsat beryapman va uni yomon deb tushunmayman degan xulosa chiqarilmasin. Barabar bu bir yomonlikdir. Undan qutulish va saqlanishga harakat qilish lozim. Bu haqda xutbalarda ham aytib o'tganman. Hazrat Masih Maud alayhissalom uni harom deb aytmaganlar. Biroq uni yoqtirmay, o'zlarining yoqtirmasliklarini izhor etganlar. Ba'zi o'rinlarda u zot alayhissalom bundan saqlanishga ham nasihat qilganlar. Ba'zi o'spirinlar bunga nashavan narsalarni qo'shib qo'yishadi. Bu ham har holda noto'g'ridir hamda taqiqlangan va gunohdir. Bundan tashqari, xavfsizlik nuqtai nazaridan o'z atrof muhitingizga qarab turinglar. Jalsagohining ichkarisida ham, tashqarisida ham biron bir fitnachi kishi biror fitna paydo qilishi mumkin.
bu narsaga ko'proq e'tibor qaratilsin. Biron bir shubhali narsani ko'rsangiz yoki biror kishining xatti harakatlari shubhali bo'lsa, darhol ma'muriyatga xabar beringlar. Biror ayol kishi yuzini yopib yoki niqob qilib jalsagohga kirmasin. Kirish joylarida maxsus detektorlar yaxshi ishlashi kerak. Ularning yuzlarini ko'ringlar. Jalsagoh ichida ham yuzlari ochiq bo'lishi lozim. Maxsus detektorlar sababli tiqin bo'lib mehmonlar biroz kutishlariga to'g'ri keladi. Bu qiyinchilikka ham chidash lozim. Xavfsizlik har holda afzal turadi. Ayollar tomonidan shunaqa shikoyatlar ham tushadiki, bolali ayollar bolalari shoqin suron qilganlarida ularga o'ynash uchun biror narsa berib qo'yishadi yoki biror yegulik berib qo'yishadi. Shunda ana shu yosh bolalar shoqin qilmay o'ynay boshlashadi. Biroq onalari ularni avutib, endi biz shoqin suron ko'tarishimiz kerak deb o'ylashadi. Shunda o'zaro gaplasha boshlashadi. Ba'zida jalsadagi nutqlar mobaynida gaplashib turgan bo'ladilar. Natijada bir shoqin suron paydo bo'ladi. Nutqlarni eshitishni xohlaydigan onalarga ham tinch eshitishga yo'l qo'yishmaydi. Demak, ayollar va u yerdagi navbatchilar bunga o'zgacha e'tibor qaratsinlar. Yosh bolalar chodirida bolalarning shoqin suroniga chidasak bo'ladi. Biroq onalarning shoqin suroniga chidab bo'lmaydi. Yana ayollar tomonidan shu shikoyat ham borki, ayollarning asosiy chodirida ham ba'zi ayollar nutqlari mobaynida sababsiz gaplashib turishadi. Tinchlantiradigan navbatchi qizlar bilan qo'pol muomala qilib, noto'g'ri javob qaytarishadi. Bu narsa hech ham joiz emas. Alloh taolo barchaga bu jalsadan foyda olish uchun kuch-quvvat ato etsin. Yana men aytib o'tgan ko'rsatma va nasihatlar hamda sizlarga yozib berilgan kun tartibidagi nasihatlarga amal qilishga kuch-quvvat ato etsin. Bu ko'rsatma va nasihatlardan afzalroq bir narsa bor. U ham bo'lsa duodir. Jalsaning muvaffaqiyatli bo'lishi uchun duo qilinglar. Alloh taolo faqatgina o'z fazl marhamati bilan jalsani har tomonlama barakali qilsin va har qanday yomonliklardan saqlasin. Biz barchamiz bu yerda to'planishimizdan ko'zlangan fayz baraka oluvchi bo'laylik. Shuningdek, men shuni ham aytib o'tmoqchimanki, Review of Religions tomonidan doimgidek joriy yil ham chodirda Turindagi kafan haqida ko'rgazma uyushtirilgan. O'sha chodirda Al-Qalam loyihasi ham yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari arxiv bo'limi tomonidan ham ko'rgazma uyushtirilgan. Bu ham tomosha qilinadigan narsa. Bu narsa ma'lumotlarni ko'paytiradi. Yana bu safar Angliyadagi targ'ibot bo'limi Qur'oni Karim bo'yicha ko'rgazmani ham uyushtirgan. Xudo xolasa bu ko'rgazma ham kishilar uchun ma'lumotli bo'ladi. Shuningdek, bugun ikki yangi veb-sayt True Islam va Rational Religion nomi bilan ochildi. Targ'ibot bo'limi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning siratlari to'g'risida internet orqali nutq musobaqasini ham uyushtirgan. Kishilar unga ham ishtirok etmoqdalar. Bu ham o'ziga xos reja bo'lib, ushbu jalsadan boshlandi. Qisqasi, men aytib o'tgan narsalar jalsagohdagi kundalik dasturlardan tashqaridagi narsalardir. Kishilar bu ko'rgazmalardan ham bahramand bo'lishlari lozim. Alloh taolo barcha qatnashuvchilarni
Hazrat Masih Maud alayhi salam dua larega waris khilsan. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر